Assalomu alaykum, e'tiboringizda Nazar haftalik ma'lumot dasturi. Bu dasturimiz orqali o'tib borayotgan haftaning muhim voqealariga nazar tashlaymiz. Studiyada Davron Asponov. Bugungi dasturimizda Qirg'iziston fuqarolarining 1 milliondan oshig'i hali biometrik ro'yxatdan o'tmagan. Шайлоодон кийинки өткөн жарандар булар кийинки шайлоого тизмеге кирет дагы, бул боло турган шайлоого тизмеге жетишпей калышат. Gazprom Qirg'iziston gaz bahosini qimmatlatishni taklif qilmoqda. Hökumət başçısı bo'lib turib, elin başına aylandırğanı to'xtatib, Gazprom o'zining milletin atqarusin uşul hökumət shartlab. O'sh oblastida meva sabzavotlarning bahosi arzon bo'lmoqda. Баягы рынокта бул продукция толду да азыр. Азыр толду. Рынокка ал кереги жок. Qirg'iziston fuqarolari o'tgan yildan boshlab shaxsiy ma'lumotlarni biometrik ro'yxatdan o'tkaza boshlagan. Jami 4 millionga yaqin fuqaro bunday ma'lumotlarni topshirishi kerak. Bu ma'lumotlar joriy yilning avgust oyiga qadar to'liq ro'yxatdan o'tib bo'lishi kerak edi. Biroq ro'yxatga olish ishlarining yakunlanishiga 1 oy qolganda fuqarolarning 1 milliondan oshig'i hali biometrik ro'yxatdan o'tmagani ma'lum qilindi. Yangi saylov sistemasiga ko'ra navbatdagi parlament saylovida biometrik ma'lumotlarni topshirganlargina ovoz bera oladi. Saylovchilar ro'yxati saylovga 50 kun qolganda aniqlab bo'linadi. Ekspertlar agar million fuqaro saylovga qatnasha olmay qolsa, fuqarolarning huquqi buzilib, bundan ayrim siyosiy kuchlar foydalanishi mumkinligini bildirishmoqda. Ilk lavhamiz shu haqda bo'ladi. Davlat ro'yxatga olish xizmatining ma'lumotiga ko'ra, Qirg'izistonda 4 millionga yaqin fuqaro biometrik ro'yxatdan o'tishi kerak. Fuqarolarning o'zlik ma'lumotlarini olish avgust oyigacha bo'lishi rejalangan. Belgilangan muddatga oz vaqt qolganiga qaramay, o'lka fuqarolarining milliondan ortiq o'z ma'lumotlarini bermagan. Бул себептен азыр шайлоого чейин тезден өткөрүп атабыз. Анткени жаңы закон боюнча шайлоочулардын тизмеси ушул биометрикалык маалымат топтогон жарандардын берген жарандардын тизмесинен түзүлөт да. Шайлоого чейинки өткөн жарандар булар тизмеге, шайлоо тизмесине киришет. Шайлоодон кийинки өткөн жарандар булар кийинки шайлоого тизмеге кирет дагы, бул боло турган шайлоого тизмеге жетишпей калышат да. Biometrik ro'yxatdan o'tmaganlarning soni ko'p bo'lishini mutaxassislar ichki va tashqi muhojirlikka bog'liq ekanligini aytishadi. Sababi topshirmaganlarning ko'p qismi chet elliklarda. Shu kungacha 28 davlatdagi qirg'izistonliklarning 11 ming nafargina bioma'lumotini topshirdi. 11 ming чындап эле сиз айткандай аз. Кээ бирлери легалдуу эмес ал жакта иштеп аткан үчүн биометрик каттоодон баш тартышат өтүүдөн. Жана башка да учурлар болот. Ал жакта биздин дипломатиялык өкүлчүлүктөрдүн алыс жайгашкан жерлер бар. Ал жака барып каттоодон өтүш да кыйыныраак болгон үчүн ошондой да жерлер бар да. Bundan tashqari ba'zi davlatlarda ro'yxatga olish punktlari ochilmay qolgan. Shu sababli tashqi ishlar ministrligi yaqin orada Ukraina bilan Belarusiyada ochishni rejalagan. Shu bilan birga Qirg'izistonda yashab ma'lumotlarni topshirmaganlar ham ko'p. O'lka ichidagi ro'yxatdan o'tmaganlarni mutaxassislar vaqt tanqisligi bilan bog'lashadi yoki ishonchsizlikdan fuqarolar ro'yxatdan o'tishdan hayiqishmoqda. Buni ba'zi yashovchilar tasdiqlashdi. Bu sebebi qopsizlik jag'dagi jo'kan ma'lumotda berolmayapti bular. Taq ma'lumot. Shuning uchun o'tmaydi o'zimmi? Qopsizlik ma'nolida o'shanda biz o'tmasak o'tmay qo'yamiz demetral. Nimadan? Bizga qopsizlik kerak. Tahlilchilarning aytishicha, o'zlik ma'lumotlarini topshirmaganlar 1 milliondan ortishi bu juda katta ko'rsatkich. Yangi tizim bo'yicha parlament saylovida bioma'lumotlari bor fuqarolargina ovoz bera olishadi. Shuning uchun ishni kuchaytirish kerak, biroq qisqa muddatda amalga oshirish oson emas. Agarda o'shancha yashovchilar ovoz bera olmasa, fuqarolarning konstitutsion huquqi buzilib, undan ba'zi siyosiy kuchlar foydalanishi mumkin deydi tahlilchilar. Bul degan Qirg'izistondagi ko'p sondagi saylovchilar deganni bilgizadi. Bu egerde çındığında ele bu adamlar belgili bir vaktin içinde, 1-2 ayın içinde толук өтүп бүтпөсө, Кыргызстанда күзгү чоң саясий кампания башталган учурда бул Кыргызстандын негизги problemasi bo'lib qolishi mumkin. Saylovchilarning ro'yxati saylovga 50 kun qolganda to'liq aniqlanib bitkaziladi. Tahlilchilar belgilangan muddatgacha ro'yxatdan o'tkazishga ulgurmay qolsa, bu safargi saylovda bioma'lumoti borlargina ishtirok eta oladi degan qonun talabini o'zgartirish kerakligini ta'kidlashadi. Milliondan ortiq kishi biometrik ro'yxatdan o'tmagan.
Hozirda O'sh oblasida mavsumiy meva sabzavotlarning bahosi avvalgi yillarga nisbatan 80-90% ga arzon bo'lmoqda. Masalan, o'tgan yili donasi 20-30 so'mdan sotilgan karam bu yili 2,5 so'mdan sotilmoqda. Dehqonlar o'z mahsulotlarini zarariga sotishga majbur ekanliklarini aytishmoqda. Bundan tashqari bu yil yer oziqlari, dori-darmonlar 20% ga qimmat bo'lgan. Bahorda yoqqan qor ham dehqonlarga bir qancha muammolar yaratgan edi. Lekin dehqonlar o'lka bojxona ittifoqiga kirgach, dehqon xo'jalik mollarini eksport qilishlaridan umid qilishgan edi. Umidlari oqlanmagan dehqonlar haqida muxbirimiz hikoya qiladi. Ayni vaqtda bozorda meva sabzavotlarning bahosi arzon bo'lmoqda. Masalan, o'tgan yili 20-30 so'mdan sotilgan karam 2,5 so'mdangina berilyapti. Boshqa mavsumiy mahsulotlarni ham 80-90% ga narxi arzon. Kartoshkalar, misol uchun kapustalar bardig'i pishdi hozir. O'tgan yili bunday salat sezonida kapustalar 50 so'm, 100 so'm bo'lgan. Bu yil cho'ng-cho'ng kapustalar 10 so'm bo'ldi. O'tgan yilda qaraganda 70-80% arzon bo'ldi. Bozorda olib sotuvchilarga qaraganda dehqonlar ko'p. Yig'ilgan hosilni istagan bahosiga sota olmaganlikdan savdoga chiqdik deyshadi. Sababi bu yil avvalgilarga nisbatan ko'p ekib olishgan. Shu bois olib sotarlarning barcha hosilni sotib olishga imkonlari yo'q. Oblastni ortig'i bilan ta'minlaydigan ekin ekib, chiqimini qoplay olmayotgan dehqonlar eksport qilamiz deb umid qilishgan edi. Bir tupuna yo'q deganda 3-4 so'm pul ketdi endi buni bir tupuna. Hozir mana joyidan birovga olib berib soting desa, birov bu oladi bu yil karamlarni. Narxi past bo'lib ketdi. O'zimiz bozorga olib kelib mana 2 so'm, 1 so'm sotyapmiz karamlarni. Anaqa tamojna sayozga qo'shilamiz deganiga qaraykilar yaxshi bo'ladi, Rossiyaga ketsa yaxshi pul bo'ladi deganiga arenda yer olib ekmaganmiz qizim. Endi shuni kim biladi, bu yoqqa borishda hali daryoga yo'qmi? O'zimiz bozorga olib keliladi yo'q, pishib ketdi bular. Sotmasak iloji yo'q, yorilib ketyapti. Dehqonlar chiqimini qoplash u yerda tursin, zarariga sotishayotganini aytishdi. Ularning bunday holatga duch kelishini tahlilchilar o'lkada bozorni izga tushirish masalasiga e'tibor qaralmagani sabab deb baholashadi. Dehqonning peshanasi dehqonning ayog'i. Aytibman, dehqon misoli былтыр ушул produksiya o'ta qimmat bo'lganda, demak keyingi yilda qimmat bo'ladi deb turib egib olgan. Al planlashtirgan emas. Al bay qam esep менен эле кыргызча кылып туруп, быйыл бул продукция кымбат болду, демек алда кийинки жылда кымбат болот. Андай болбойт. Рынок бааны өзү коет. Баягы рынокто бул продукция толду да азыр. Азыр толду. Рынокко ал кереги жок. Mirlan Ubaydullayev o'lkada dehqonlarga to'g'ri yo'llanma berish uchun maslahat berish markazlarini ochish kerakligini qo'shimcha qildi. Ta'kidlab o'tsak, bu yil har yilgiga nisbatan o'g'it va boshqa yerni oziqlantiruvchi vositalarning narxi 20% ga qimmat bo'lgan. Qirg'iz gaz ishxonasini Rossiyaga $1 ga sotgan edik. O'sha paytda gazning bahosi ayni vaqtlarda O'zbekistondan olinayotgan narxdan ko'ra arzon bo'lishi va'da qilingandi. Biroq endi Gazprom Qirg'iziston ishxonasining yetakchisi hukumatdan gaz bahosini qimmatlatib berishni so'ramoqda. Bundan kelib chiqib, tahlilchilar Qirg'iziston Rossiyaga nafaqat energetik, balki siyosiy tomondan ham qaram bo'lib qolgani ko'rinayotganini aytishmoqda. Gazning qimmatlashi aholi o'rtasida ham noroziliklarga sabab bo'lishi mumkin. Gazprom Qirg'iziston hukumatdan tabiiy gaz bahosini ko'tarishni so'radi. Kompaniyaning bosh direktori Bolot Abuldayev hozirgi hukumatning gazga bo'lgan tarif siyosati iqtisodiy reallikka to'g'ri kelmasligini, ishlab chiqarish o'z-o'zini qoplaydigan qilib tarif tuzish zarurligini ta'kidlaydi. Учурда тариф мамлекет тарабынан дотацияланууда. Компания дайыма ушинтип тура албайт. Газдын баасын акырындык менен 10 жыл ичинде ай сайын 3-5% көтөрүү керек. Андыктан тарифтик саясатты иштеп чыгууну сунуштайм. Компания чыгымдарын жаап, киреше табышы керек. Hukumat o'tgan yili Qirg'iz gaz ishxonasini Rossiyaning Gazprom kompaniyasiga sotib, gaz masalasi bo'yicha bundan keyin O'zbekistonga qaram emasligini e'lon qilgan edi. Bu orada Rossiya kompaniyasi uning qarzlarini uzadi, quvurlarni yangilaydi va bahosi arzonlaydi deyilgandi. Hukumatning bergan va'dalari amalga oshmay, aksincha oddiy aholini qiyinchiliklar girdobiga olayotgani el orasida noroziliklar uyg'otmoqda. Eldi norozilik kuchaydi so'zsiz turda. Pensiyani da ko'tarish kerak,
Aylıqta da көтеріш керек, жөлек pullardı da көтеріш керек. O'sha gazga qancha prosent qo'shilsa, aylıqlarga da o'shancha prosentdan qo'shilib borish kerak borgan sayin. O'shandan elдің көйгөйі чечилет, баягыдан наразычылык болбойт. Ушуну да төлөй албайт, эртеге ар ай сайын 5%-тан кошулган болсо 10 жылга анда аны ким төлөйт билбейм. 7000ден средний 7000-8000 зарплата болгон болсо, анда тамак аш жебей эле ушул газ төлөш керек экен, суу төлөш керек экен. Kanalizatsiya uşular tülöyle oturuyor etkimiz da. Deputatlar agar tabiiy gaz qimmatlaydigan bo'lsa, el orasida norozilik kuchayishini aytishmoqda. Hukumat rahbari Temir Sariyev gazning bahosi so'mning kursiga bog'liq bo'lishini ta'kidladi. Zangori olovning narxi dollarga nisbatan o'zgarishini aytib, ba'zi tahlilchilar hukumat rahbarini tanqidga olishdi. Dayar infrastrukturaga kelib olib, tarifni ko'tarib, Орусиялыктар өздөрүнүн проблемасын чечкенге аракет кылып атат. Биздин өкмөт ошолорго дагы мындай жем таштап коет. Кечирип койсун Темир Сариев. Биздин эл доллар менен келишим түзгөн эмес. Тейлөө жана жеткирип бериш үчүн биз стабилдүү газды төлөп келип атабыз. Биз кыргыз сом менен төлөп келип атабыз. Ошону эстен чыгарбаш керек дагы. Өкмөт башчысы болуп туруп элдин башына айландырганды токтотуп, Газпром өзүнүн милдетин аткаруусун ушул өкмөт шарттап, ошолордон талап кылуунун ордуна ушул Газпромдун сөзүн сүйлөгөнү албетте мени ренжитип атат да. Abdurazzoqov qo'shimcha qilgani kabi tarifni oshirishga hech qanday asos yo'q. Aholining yashash sharoiti gazning qimmatlashini ko'tara olmaydi. Gazprom Qirg'iziston ishxonasining rahbari aytishicha, 3-5% ga ortadigan bo'lsa, hisoblansa yiliga katta mablag'ni tashkil etib qoladi. Qirg'izistonliklarning cho'ntagine to'g'ri kela turganday qilib eseplash kerak. Ekинчиси, бул башка ресурсубуз болбогондон кийин Кыргызстандыктардын ишенген электр энергия менен эле газ болуп аткандыктан биз элге ушул эки нерсени стратегиялык жок дегенде ушул эки укугун камсыз кылып берсек, анан 3,5%дан 5%га чейин жыл сайын көтөрүп турабыз деп айтып атканы бул болбогон иш. Себеби дегенде жалпы элдик талкууга коюп туруп, өздөрүнүн расчеты менен региондорго барып, жалпы элге түшүндүрүп, экономикалык жана техникалык өздөрүнүн баягы коюп аткан расчетторун, эсептөөлөрүн эл менен талкуулап, ошол жерде дагы элдин сунушун укса жакшы болот эле. Agarda Zangori olov qimmatlasa, elning ko'p qismi elektrdan foydalanib, yorug'lik bilan ta'minlashda muammolar yuzaga kelishi mumkinligini mutaxassislar bildirishadi. Qirg'iz hukumati Qirg'iz gaz ishxonasini Rossiyaning Gazpromiga $1 2014-yili sotib yuborgan. Natijada Gazprom Qirg'iziston ishxonasi tuzilgan. Yozgi cho'milish mavsumi boshlanishi bilan O'sh shahrida 4 bola suvga cho'kib ketgan. Halokatlarning bari katta kanallarda yuz bergan. Shu sabab ayrim ota-onalar bolalarning ochiq oquvchi suvlarga tushishini taqiqlab basseynlarga yubormoqda. Buning ortidan esa basseynlarda bolalar xavfsizligi ta'minlanganmi degan savol tug'iladi. Savolning javobini muxbirimiz qidirib ko'rgan. Yozning jazirama kunlarida cho'milishga borgan o'smirlarning soni ko'payadi. Barchasining ham yaqinlari kuzatuvida kelishga imkonlari yo'q. Tengdosh do'stlari bilan birga kelganlarning soni ko'p. Biroq ular xavf tug'dirishadi. Bizning teleguruh lavhani tasvirga olayotganda 10 yoshdagi bu bola 1 daqiqaga yaqin suvda qolib ketdi. Anal çöküp kettim, ağzımda su kirip ketdi. Anal plomperden sıyğalanıp ketdim. Kakindan çöküp ketdim. Kakin bir aka qutqarib qoldi. Basseynlarda cho'miluvchilarning ko'pchiligi o'smirlardan iborat. Shu sababli ota-onalar xavfsizlikni ta'minlashlarni basseyn egalaridan talab qilishadi. Shunga ko'ra ko'p basseynlarda qutqaruv xizmatlari bor. Система безопасности на бассейне. Куткаруучулар бассейнди кароосуз калтырбай ар тараптан көзөмөлдөйт экен. Мындайда биз балдарыбыз менен өзүбүздү коопсуз сезебиз. Албетте биз дагы балдарыбызды кароосуз калтырбайбыз. Мен ойлойм, кандай учур болбосун куткаруучулардын болгону жакшы. Алар ар дайым жардамга даяр болушат. Думаем, что в любой момент нам смогут помочь. O'sh shahridagi ba'zi basseynlar 10 yoshgacha bo'lgan bolalarni kattalari qarovsiz kiritmaydi. Shu bilan birga suvga tushganda ham ota-onasi bilan birga tushsin degan qoida bor. Bu choralar bolalarni suvga cho'kib ketishini oldini olishga yo'naltirilgan. Basseynin balдар ökö işleydi. Spasatlı bolup işleyen baldardan ökö daima qarap turuşat. Qutqarucular sözsüz baldarda qarap turat. Kichine bir yerden tayıp getirip je çurqayıp alsa, olordu toktotуп, olordu qaraganga umturuşat. Ökö teң çurqap жақсы qarışat baldarda. Onday bol elek suvşalardan Xudoy saqlasin. Bugungi kunda O'sh shahrida 20 dan ortiq basseyn bor. Yozgi cho'milish mavsumi boshlanib, basseynlar faoliyatini yurgizgandan buyon falokatlar bo'lmagan sababi qutqaruv xizmatlari mavjud.
биздин өзүнүн куткаруу кызматы түшүндүрүү иштерин жүргүзүп азыркы маалда ушул тапта жерине барып бассейндерди текшерип, канча куткаруучу бар, ким бассейни тактап маалымат алып жүрүшөт. Куткаруучуларды даярдап өздөрү бир бассейнге 3-4 куткаруучу коюшкан. Ошол боюнча өздөрү куткаруучу кокустук болуп сууга чөккөн нерсе өздөрү куткарып чараларын көрүшөт. Basseyn qutqaruv xizmati bilan ta'minlangani bilan ular birinchi yordam ko'rsata olishmaydi. Shuning uchun qutqaruvchilarga birinchi yordam ko'rsatish bo'yicha tushuntirish ishlari olib boriladi. Har bir basseynda mas'uliyatli mutaxassis bo'lishi zarurligini Favqulodda holatlar ministrligining shahar boshqarmasidan bildirishdi. O'sh oblasidagi maktablarda ko'p tilli bilim berish dasturi doirasida seminar bo'lib o'tdi. Seminardan ko'zlangan maqsad davlat va rasmiy tilni rivojlantirish bilan birga o'spirimlarning tolerantlilikka tayyorlash bo'lib hisoblanadi. Loyiha Qirg'izistonda ko'p tillilikni rivojlantirish, ayniqsa milliy ozchilik vakillarining jamiyatga samarali aralashishini, ularning huquqlarini himoyalashni kuchaytirishga mo'ljallangan. Ko'p tilli bilim berish dasturini keng ommaga e'lon qilish uchun O'sh shahar hamda O'sh oblastining maktablarining o'qituvchilariga seminar trening o'tildi. Bu loyiha Qirg'izistonda ko'p tillilikni rivojlantirishga, orada iliq munosabat yaratishga, ayniqsa etnik ozchiliklarni jamiyatga faol aralashishiga, ular huquqlarini himoya qilishga yo'naltirilgan. Бұл көптеген мамлекеттердегі көптеген жылдар бойы ишке ашып, өзінің мындай жемишин берип келген. Мисал айтсак, Канадада, Латвияда, жана башка көптеген мамлекеттерде, мына кошуналаш мамлекеттерден биз мына пример катары Казакстанды алсак болот да. Себеби биздин мына ушул көп тилдүүлүккө муктаж бар экенин бүгүн ар бир адам жакшы түшүнөт. Биздин келечегибиз үчүн сөзсүз түрдө официалдуу тилди өздөштүрүшүбүз керек. Же болбосо бир нече башка тилдерди жаштарыбыз өздөштүрүш керек. Berilgan arizalar hamda ota-onalar, o'quvchilar, o'qituvchilar orasida tashkil etilgan so'rovnoma yakunida Qirg'izistonda ko'p tilli bilim berish usulini kiritish zarurati bor degan natija chiqarish mumkin. Aytалы, мектепти бүткөн окуучу бир нече тилди билүү аркылуу алар башка өлкөлөрдөн билим алууга андан сырткары эгерде кайсы бир тармакты жетектеген болсо же болбосо кайсы бир тармакта эмгектенген болсо, ошол тармакка инвестиция тартууну жана ошондой эле бул көп тилдүүлүктүн жыйынтыгы менен алар бир топ ийгиликтерди багындыргандыгын биз кээ бир жыйынтыктардан улам билебиз. Муну башка айрым өнүккөн өлкөлөрдө ишке ашырып келген. Mazkur loyiha amalga tatbiq etila boshlagandan keyin O'sh shahridan 3, O'sh oblastidan 10 maktab aralash tipdagi maktabga aylantiriladi. Hozirda mazkur usulda o'qitilayotgan maktablarda ijobiy natijalar sezila boshlagan. Kollektivdagi, ota-onalerdagi жақшы маанаймен күтіп алды. Себебі мамлекетimiz Қырғызстан, ана тілі қырғыз тілі. Ошондуктан қырғыз тілін баягы окуучулар қырғыз тілі сабагында жумасына 2-3 саатта ошондой деңгээлде тагдана жакшы үйрөнө албайт. Ошондуктан биз кыргыз тили сабагынан сырткары математика, биология, тарых ушу сыяктуу предметтерди дагы кыргыз тилинде окутууга мына шу проекттин негизинде аракет жасап атабыз. Бул аябай жакшы жемиш берип атат. Mazkur loyiha UNICEFning moddiy ko'magida amalga oshirilmoqda. Loyiha tashabbuskorlari o'lkaning boshqa hududlarida ham bu kabi seminarlarni bo'lib o'tishini ma'lum qilishdi. Hilola Azimova, Adina Do'stinbetova, Azam Buzrikov, Untumoq. O'tgan dam olish kunlari O'shda Milliy gvardiyaning janubiy hududdagi harbiy bo'linmalari o'rtasida sambo bo'yicha sport musobaqalari uyushtirildi. Musobaqada 60 dan oshiq harbiy askarlar ishtirok etishdi. G'alabaning qo'liga kiritganlar Milliy gvardiyaning terma jamoasiga qo'shilib, respublika miqyosidagi musobaqaga yo'llanmani qo'lga kiritishdi. Bellashuv Milliy gvardiyaning asoslanganligiga 23 yil bo'lishi munosabati bilan 703 harbiy qism tomonidan tashkil qilingan. Turnir 26-27 iyun kunlari o'tib, birinchi kunida sportning sambo turi bo'yicha kuch sinashdi. Ishtirokchilar bellashuvgacha o'z harbiy qismlari o'rtasida bo'lib o'tgan sinovlarda mukofotli o'rinlarga ega bo'lishgan. Түштүк аймактагы жайгашкан улуттук гвардиянын аскер бөлүктөрүнүн курама командалары катышып атат. 3 asker bölüktün 7 kişiden sambo güreşinde 7 kişiden askerlik sambo güreşinde katışıyordu. Sporting sambo turi bo'yicha jami 30 ga yaqin sportchi ishtirok etdi. 7 toifada o'tib, harbiylar vazniga yarasha raqiblari bilan kuch sinashdi. Samboning qoidasi bo'yicha sportchilar raqibini qo'l ishlatmay yiqitishi kerak edi. Бұл турнир болса, біз
Qirg'iz Respublikasының Ulug' gvardiyasының қолбасшысының демилгеси менен уюштурулуп атат. Жана ошондой эле биринчи жолу түштүк жергесинде болуп, бул күрөшкө турнирге Жалал Абад областынан келген 718 аскер бөлүгү, Баткен областынан келген 707 аскер бөлүгү жана ошондой эле уюштуруучу болуп турган Ош шаарында жайлашкан 73 аскер бөлүгү уюштуруп жатат. Bellashuvning ikkinchi kunida harbiy sambo bo'yicha 10 vazn toifasida kurash bo'ldi. Milliy gvardiyaning O'sh, Jalol Abod hamda Botken oblastlarining harbiy qismlaridan kelgan 30 dan ortiq harbiylar kuch sinashdi. Bellashuv yakuni har bir vazn bo'yicha chiqarildi. Samboning birinchi turida sportniy turmen tushdim, 90 kilogramda. Ular dedilar birinchiga chiqam deb men olgan emasman, ba'zida yaxshilik ko'rsatgan ular dedilar, kuchlar bor ekan yaxshilar. Turnir yakunida jamoa hisobida harbiy sambo bo'yicha 703 harbiy qism birinchi o'ringa ega bo'ldi. 707 harbiy qism esa sambo bo'yicha oldinga chiqdi. Birinchi o'ringa ega bo'lganlar faxriy yorliqlar bilan taqdirlanishdi. Biz Qirg'iz Respublikasining Ulug' gvardiyasining 707 askar bo'limining qurama komandasi keldik, 7 qatnashuvchi keldik. Sportlik sambo bo'yicha birinchi o'rinda oldik, askarlik sambo bo'yicha ikkinchi o'rinda oldik. Негизи басым өзүбүздүкү буш аскердик самбода болчу. Ошол максатыбызга жеттик деп ойлойбуз да. 703 askerlik bölükte Oş şahrındayız. Musobaqa g'oliblari Milliy gvardiyaning terma jamoasiga qo'shilib davlat miqyosidagi bellashuvga yo'llanma olishadi. Davlat miqyosidagi bellashuv joriy yilning iyul oylarida o'tkazilishi rejalashtirilmoqda. Ta'kidlab o'tsak, sporting sambo hamda harbiy sambo turlari bo'yicha janubiy hududlar o'rtasida bellashuv birinchi marotaba o'tkazildi. Madina Ulug'bek, Aybek Betilbekov, Intimaq. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan lavhalarimiz hozircha mana shulardan iborat edi. Keyingi yakshanba nazar orqali nazarlashguncha omon bo'ling.